Assalomu alaykum, YouTube ahli. Mana hozir navbatdagi mana firmamiz, xudo xohlasa, yakuniga yetmoqda. Mana Jizzaxning Zaltor tumanida qilingan ish 62 ga 17. Mana konteyner materiallar ham tayyorlar ekan. Xudo xohlasa, bugun ishimizni yakunlaymiz. Mana o'rtadagi reykalari qolgan. Mana sizlarga hozir hammasini ko'rsataman. Mana balandligi 12 metr bo'lgan inshootimiz. Mana konvert shaklida yopilgan. Bunaqa xizmatlar bo'lsa, ekrangizda chiqib turgan telefonga murojaat qilishingiz mumkin. Layk bosish esingizdan chiqmasin. E'tiboringiz uchun rahmat. Har doim xizmatingizdamiz. Rahmat.